Bular yonib turibdi. Shuni shu yerga qistirib qo'yayin. Nima qilasiz? Hozir aytaman. Tushunib tursanmi? Qara, Qurbon bayramga sotilmaydigan закон подарка m bor. Nima? Только nima qilsin? Hozir otangga telefon qilsin. Otang Qurbon bayrami bilan поздравить qilsin. Lekin громкость qo'yasin, maylimi? Ko'raman. Buni жаңағы mikrofon колонканы oladi. Ota, Qurbon bayramingiz bilan qutlayman sizni desam bo'ladimi? Aha, telefon qildi, ota Qurbon bayramlaringiz qutlu bo'lsin, o'zim поздравить qildi. Alo. Alo, ota, sizni Qurbon bayramlaringiz bilan qutlayman. Rahmat. Aha, yaxshi ko'ramiz sizni. Bo'ldi. Bo'ldi, mayli, xo'sh. Молодец. Akalik almayku. Halol yemmi? Choppa tur izni. Ap, yana ham birovni olib kel. Mana. Uylarga osib qo'yasizlar, maylimi? Rahmat. Ha, shu yerda turibmi? Ma, aka singayim. O'zi singayimga telefon qildirmadik-da. Ha? Telefon bormi oldingda? Endi bundan Sen telefon qil. Sen ham otangni поздравить qil. Sizni orog'inchimda nima bilan Kel, ikkovimiz bir sirtga tushsak, kurtkasi tur bu yoqqa. Bo'ldi. Telefon qildingmi? O'zing tanishtir to'qa birinchi, men shul deb. Azamat deb. Alo, assalomu alaykum ota. Alaykum. Qurbon bayramlaringiz bilan. Vah. Yaxshi ko'raman sizni. Qachon kelasan? Borarman kechga. Qachon? Ertan. Ertan ketdirma. Ava. Gaplashamiz. Mayli, so'ng gaplashamiz. Молодец. Kel. Bo'ldi.